Assalomu alaykum, hurmatli Otabek Toshpo'lat YouTube kanali kuzatuvchilari, hammalaringizga xayrli kech, aniqrog'i xayrli tun. Alloh xolasa bugun ana sanamiz 25-dekabr, kech soat 00:08, kompyuterlarimiz soat millari ayni damda shu narsani ko'rsatib turibdi. Azizlar, galdagi video murojaatim orqali bitta narsani iltimos qilmoqchiman. Endi yil yakuni bo'lib qolganligi uchun ayni damda bizni ishxonamizda ham ish qizg'in vaqti. Shu uchun men hali ehsonlik marafonini boshlab qo'yib, nimaga o'zini uzoq qoldi deb noto'g'ri fikrga bormasliklaringiz uchun bitta narsani aytib o'tmoqchimanki, biz hali ham qaysi ma'noda ishdamiz. Shu uchun men iltimos qilgan bo'lardim, guruhda faolroq bo'lib, Gulchehra opamizni o'sha kichkinagina qizchalar bor, Nafosa singlimiz o'zi 10-chi sinf bo'lishiga qaramasdan, qiz bola bo'lishiga qaramasdan, shu erkaklarcha shaxt bilan uncha-muncha o'g'il bola qilinmaydigan ishni qilib, onasini sog'ligi uchun harakat qilyapti. Alloh umrini ziyoda qilsin, Gulchehra opamizni ham sog'ligini bardavom qilsin, umrlarini ziyoda qilsin. Bitta narsa, men iltimos qilgan bo'lardim, Nafosa singlimiz oilasida bitta farzand, aka ukasi, opa singlisi yo'q. Men o'ylaymanki, birodarlar, siz bilan biz shu singilchamizga aka bo'lib, uka bo'lib, opa bo'lib, singil bo'lib to'rt yonidan tirgak bo'lib tursak, men o'ylaymanki, Alloh nasib etsa singilchamizni onalarini sog'ligini Xudo taolo zo'r qilib, yana hayotini qaytarib berib, shu qizchani, shu singlimizni baxti iqboldan quvonib yursa, bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Qaysidir ma'noda ozgina qilgan ehsonimiz bilan bir insonni hayotini saqlab qolish, qarang, bu siz bilan meni qo'limizda ekan, bu Xudo taoloni qaysidir ma'noda siz bilan menga bergan, birodarlar, bu kichkinagina bir sinovdir aslida. Men shunday deb o'ylayman. Shunday ekan, men iltimos qilgan bo'lardim, yakka yagona qizalog'ini baxti iqbolini ko'rishni bir umr orzu qilgan aziz bir onaxon uchun, opaxonimiz uchun kelinglar, qo'limizdan kelgancha qalbimizni ochib, Allohning yo'lida chin bir odamiylik, insoniylik, mehr muhabbatimiz yuzasidan qo'ldan kelgancha shu opisaniyada karta raqamlarini qoldiramiz, opaxonimizni shu insonga ehsonlik qilishinglarni iltimos qilgan bo'lardim. Yana bitta narsa, hali biz post qoldirganmiz, Gulchehra opaga yordam Telegram kanalda post qoldirgandik. Agar naqd pulda ehson qilish niyati bo'lgan insonlar Nabahor tuman moliya bo'limiga yetkazinglar, ya'ni menga yetkazinglar degan postimizni olib tashlaymiz. Sababi meni ishim ko'pligi yuzasidan to'g'ridan to'g'ri o'sha Nafosatxon singilchamizni telefon raqamlarini ham o'sha opisaniyada qoldiraman. Bemalol ehsonlik qilish istagida bo'lganlar shu singilchamizga o'zlariga bog'lanib, o'zlariga ehsonlik genalini yetkazasizlar degan umiddaman. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin, ehson sohiblarini, ehsonlarni Alloh dargohiga qabul bo'lsin. Yaxshi kunlarda sog' salomatlikda uchrashaylik. Bir-birimizni xonadonimizga mehmonlar uchun atalgan piyolalarni peshonasidan o'pib kelish har doim bir-birimizga nasib etsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.